Aslı Kova Soy'dan. Assalamu aleyküm. Bu akamı bundan bir 3 ay ilgari bu hakiki bo'lgan voqea. Vatandaşlar odamlarda holidan xabar olish, qo'shningizni, jigarlaringizni, aka-ukalarni. Mana shu Bahodir akam bundan bir 3 oy, adashmasam 4 oy ilgari bir voqea bo'lib shu bizi jamoadagi yaqinlarimiz, akalarimiz ana shu Quvasoyga borishgan vaqtida shu inson o'zlari bilmasdilar. Bundan juda ham xarob kalaskada o'tirardilar ana shu yerda. Juda iltimos qilib vatandoshlarimizdan bir ko'maklari bilan jonkuyarlik qilayotgan vatandoshlarimiz bilan birgalikda bir ishlar bilan yurgan vaqtimizda mana shu insonga g'oyibona ko'zimiz tushdi. Mana shu insonni ko'rib YouTube'ga kirib yozsalaringiz, Sirli Vlog Oxunov TV jamoasi deb yozsalaringiz, ana shu yerda ana shu tarmoq bor. Juma kuni edi, adashmasam. Men jumaga boraman deb mana shu akam butun tarmoqni, butun dunyoni yig'latdi. Sababi mana shu kalaskani adashmasam bir 5 yildan beri orzu qilar ekanlar mana shu kalaskani. Bizi ko'makdoshlarimiz ana shu Amerikada hozirgi kunda O'zbekistondan borib istiqomat qilayotgan Madinaxon opamiz o'zini yuragidan mana shu akam uchun shunday 1000 dollar shuni tashab mana shu kalaskani olib bor berishimizni iltimos qilishdi. Ishonasizmi? Qarsakka tasanno ish bu. Mana shu kalaskani olib bor berilgan vaqtida Bahodir akamni tasavvur qiladigan holatda emas edilar. Shunaqa bir holatda edilarki, ana shu kun juma kuni edi. Juma boshlanishiga hamma masjidga ketayotgan vaqtida Bahodir akam ikkilanib, hali qo'lida mana shunday qilib boradigan avaracha dedilar. Mana hozir o'sha orzular ushalib, men boraman jumaga, men boraman. Vaqti kelsa oyog'imiz sog', qo'limiz sog', bormayapmiz. Mana shu ihsoni bo'lib turgan haqiqiy shunaqa bir yurtga hech qachon Allohning na'lati yog'ilmaydi. Biz haqiqiy musulmon insonlar, biz vatandoshlar. Mana shu Bahodir akamdan bir og'zimi jamoa haqida eshitdik. Bu insonni hozir g'oyibona ko'rib qoldim. Hech qachon bu tayinlangan narsa emas, aka. Assalomu alaykum muxlislar, yaxshimisizlar? Men bu ishdan faxrlanaman. Ilohim ishlariga rivoj bersin. Bu anaqalari yana ham davom ettirsin yaxshiliklari. Hammalaringiz sog' bo'linglar. Akajoningiz sog' bo'lsin. Farzandlari yaxshimi? Tanjoningiz sog'mi? Ilohim. Yana qanaqa nima bo'lsa, birga-birga biz aka, joningiz sog' bo'lsin. Ilohim shunaqa mehrga muhtoj siz bilan bizni shu ostonasidan kirib kelishimizni kutadigan qancha yaqinlarimiz bor. Mana shulardan bir qanchalari mana Hindistonda jon berib, jon olishib, mana shu mana Madinaxon 12 yoshga hali to'lmagan tug'ma yuragi shunaqa bir katta bo'lib ketgan. Doktorda bir yaxshi diagnoz qo'ymagan. Shuning uchun bu konsertlarni uyushtirishimizni asosiy sababi mana shu biz ham vatanimiz bilan birlikda, mana shu vatandoshlar bilan, butun bir millat bilan birgalikda ozgina ozginadan biz ham yordamimiz tegsin, hissamiz qo'shilsin. Mana shu kimdir 10 ming beradi, kimdir 5 ming beradi. Gap 10 ming yo 5 ming emas. Allohni mana shu diliga solib, yulib oborib bergani, xudo xolasa uni ajrini Alloh o'zi beradi. O'shaning uchun ozgina shunaqa narsalarga e'tiborli bo'lib turishlaringizni iltimos qilaman. Bu bo'layotgan bu holatlardan bu san'atkorlarga ham, mayitda xizmat qilayotgan barcha yaqinlarimizga ham, faqat sizlarni ana shu berayotgan ehsonlaringizni shu o'rtadagi yetkazib beruvchi bir insonlarimiz xolos. Sizlarga biz gapiryapmiz, shular bilan shuna bo'lyapti. Vatandoshlar, agar ko'nglingizni ortgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Men bir qo'shiq aytaman. Siz tani sog'lar, bemorlardan hol so'rang.